Assalomu alaykum, Hurmat TV a'zolari va YouTube tomoshabinlari. Mana MDF eshik so'raganlar uchun mana MDF eshik sozi degan do'konimizga keldik va narx-navolarni barchasini ko'rib o'tamiz. Azizlar, kanalimiz yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang va like tugmasini bosing. Fikringizni kutamiz. Azizlar, mana MDF eshik so'raganlar uchun narx-navolarni bilishga keldik. Azizlar, mana MDF eşiklerimiz 620 mingdan zamoqlari qo'yib beriladi, hammasi komplekt ichida kelishlari beriladi 620 ming so'mda. 2.90 MDF deraza va taxta derazalarimiz bor ekan 380 mingdan 370 mingdan kelishlari beriladi. Mana orasida MDF yo'nilgani ham bor, taxta bez karobka bular hammasi. 1.20, 1.40 razmerdagi 380 ming so'm kelishlari beriladi. Mana eshiklarimiz. Mana tiyagalarimiz ham kelgan MDFlar uchun. Har xil turdagi bu telefon raqam qo'yamiz. Narx-navolarni kelisha olasizlar sizlar. Va mana ko'chada yana eshiklarimiz bor ekan. 1.90 ga 90 lik zamoklar qo'yib beriladi bular ham. 580 mingdan qilib beriladi bular ham. Zamoklar komplekt bo'ladi bular hammasi. 580 minglik va 620 minglik bor. Kelishlari beriladi, telefon raqamini qo'yamiz. Kasb tuman mo'ljalimiz Kasb tuman Agrobank, Xalqbank to'g'risida chap tomonda Kumush supermarketi oldida joylashgan. Vazlar bu yerda mana DSP, DFP, gipsokarton barcha turdagi MDF patologlar devorlar uchun plastiklar bor. Kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin azizlar. Rangli displeylarimiz ham bor, mana rossiyskisi ham bor. Har xil rangdagi kelib bemalol mana vagonkalar ham bor. Telefon raqamini qo'yamiz, narxlarini kelishib olasizlar azizlar. MDF plastik, MDF dekor bor mana azizlar. Eshiklarimiz yangi keldi. Narx-navolarni aytib o'tdik azizlar, yana bir bor kelishib olasiz. Mana MDF va taxta derazalar bilan. 1.20, 1.40. Kanalimiz yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang va like tugmasini bosing. Fikringizni kommentariyada kutamiz, do'stlarga ulashing. Sağ olun, salamat olun azizler.